yani ishqiy munosabatlarni oshkora qilyapti. Kecha bir maktabning sinfida bir yigit bilan bir qiz, yigit kirib kelyapti da bir qizni bo'yi yetgan o'sha maktab o'quvchisi borib quchoqlasa, endi musulmon qizi nima qilish kerak? O'zini qutqarishlik uchun boyagi tajovuzkorni yuziga urish kerak, shapatilash kerak, yulish kerak, timdalash kerak. U nima qilyapti? O'sha shilqimning yelkasiga osilyapti da, bo'ynini osilib yelkasidan silyapti da. Mana Qur'ondan uzoqlashlikni kasofati. Mana Qur'on o'qitmaslikni oqibati nimalarga olib boradi? Qaysi bir joyda ko'rdingiz Qur'on o'qigan balani shunaqa ish qilib yurganini? Qur'onni o'qita bilish kerak, Qur'onni eshita bilish kerak dedilar yurtboshimiz.